tushunaman. Qanday qilib bo'lmasin turmushga chiqishing kerak edi. Niyatingga yetish uchun bor hunaringni ishga solding. Sevgi, baxt haqidagi baland parvoz so'zlar. Do'stlik to'g'risida qasamiyot. To'g'ri. Sen aqlli, chiroyli, ko'pni ko'rgan qizsan. Lekin nima uchun boshqa odam to'g'risida o'ylamading? Oq qorani endigina tanayotgan, umri bino bo'lib qalbini birinchi marta ulkan va musaffo tuyg'u zabt etgan, telbalarcha sevgan va sevgisiga Xudoga ishonganda ishongan odam to'g'risida nima uchun zarracha o'ylamading? O'zingni bosasiz azizaman. Mana, tiz cho'kib, o'z baxtim, muhabbatim, bo'lajak farzandlarimizning hayoti va salomatligini o'rtaga qo'yib yolvoraman. Yuragingni ochib gapirgin. Axir, nega bunaqa qilyapsan? Nahotki, oramizdagi munosabat shunchalik omonat bo'lsa. Nahotki, baxtimiz allaqanday bir xasga ilinib turgan bo'lsa. Xo'p, o'sha ro'yxatni aytishni unutma. Lekin muhabbatimiz oldida nima degan narsa u? Sariq chaqali gap-ku. Yo'q. Sariq chaqali gap emas bu. Xo'p. Men aybdorman. Kechir. Kechir meni. Bundan keyin hech qachon hech narsani yashirmayman. Faqat o'zingni bunchalik qiynama, tinchlan. Unut, unut, hammasini unut. Kerak yo'q. O'pma meni. Tinch qo'y, iltimos. Tinch qo'y. Nima? Nega? Nega unaqa qilding? Oyi, nima qilganini ko'rdingizmi? O'pganimdan keyin yuzini artib tashladi. U mendan jirkanyapti. Tushuntiring, yordam bering, unga nima bo'lgan o'zi? Men bu ishlarga aralashmayman. Kechiring. Qiynama meni, azizim. Yaxshiroq tushuntir. Balki men kutilmagan baxtdan esankirab, gaplaringni unchalik anglamayotgandirman. Maqsadingni tushunmayotgandirman balki. Men sog'lom oilam, chiroyli bolalarim bo'lsa deb orzu qilardim. To'xta. To'xta. To'xta, shoshma. Nimalar deyapsan? Hammasi bo'ladi. Seni jonimdan ham ortiq ko'raman. Loqal shuning uchun ham barcha orzularing ushaladi. Bir-biridan shirin, sog'lom farzandlar ko'ramiz. Oilamiz hamma havas qiladigan bo'ladi. Hammasi bo'ladi, mana ko'rasan. Yo'q, bo'lmaydi. Birortasi ham bo'lmaydi. Nima? Nega bo'lmas ekan? Nima uchun unaqa deyapsan? Chunki hayotimiz aldovdan boshlandi. O'zing kasalsan-ku, qanaqa baxt, qanaqa sog'lom bolalar haqida gap bo'lishi mumkin? Men kasalman? Ha, kasalsan. Faqat yashirgansan buni mendan. Gap bu yoqda degin. Men tentak fahmlamabman. Xo'sh. Xo'sh, gapir. Gapiraver. Yuragingda borini gapirib qol. O'zingni ovsarlikka soma. Boshda yo'q fahmlagansan. Ha. Albatta. Fahmlaganman. Shuncha paytgacha o'zimni ovsarlikka soldim. Og'ir kasalman. Yashirganman. Lekin sen menga baqirma. Gapni mana shundan boshlash kerak edi. Ha. To'g'ri. Shundan boshlash kerak edi. O'shanda shuncha mashmasha bo'lmasdi. Munosabatlarimiz ham bu qadar chuqurlashmasdan turib ajralishib keta qolardik. Garchi ko'p narsalar sen o'ylaganchalik bo'lmasa ham, mayli. Sen haqsan. Va
Faraz qilaylik. Demak, kasal xotinning oila qurishga, ona bo'lishga haqqi yo'q ekanda. Nimalar deyapsan, tentak? Sevgi bu g'oya, ruh, samoviy bir narsa. Yoshni ham, qarini ham, chiroylini ham, badbasharani ham umrbod telbalarcha sevib yuraverish mumkin. Sevish uchun xohish bo'lsa kifoya. Oilachi? Oila bu zamin. Bu masalada aniq mantiq, aql idrok bilan ish tutish kerak. To'xta. To'xta. Qayerda yozilgan bu gaplar? Hech qayerda yozilmagan. Lekin hamma biladi, faqat gapirmaydi. To'g'ri. To'g'ri. Mantiq bilan ish tutish kerak. Bundan chiqdi. Sen meni butun shahar ichida qo'lingda ko'tarib uyingga olib kelganingda va men bo'yningdan quchoqlab bag'ringda yotganimda hech qanaqa mantiq yo'q ekanda. Men buni tabiiy bir hol deb, oila bilan muhabbat yaxlit bir narsa deb o'ylagan edim. Demak, men qattiq yanglishgan ekanman. Qani aytingchi? Oyijon, qaysi birimiz haqmiz? Aytdim-ku, aralashmayman deb. Uzr, unutibman. Sal dovdirab qoldim. Qani, menga aytchi. Zaksga arizani o'zing to'ldirganmisan? Ha. Agar yanglishmasam, nikohni qayd etish haqidagi ariza varaqasida mana bunday joyi bor. Bir-birimizni sog'lig'imizdan xabardormiz. Nikoh va oila haqidagi kodeksning 17-chi, 18-chi va 19-chi moddalarida bayon qilingan nikohni qayd etish shartlari bilan tanishganmiz. Xo'sh, haqiqatdan ham tanishganmiding? Ha. O'qib qo'l qo'ygansan. Ha. Demak, sen faqat o'g'limnigina emas, balki davlatni ham aldagansan. Shundaymi? Bilishimcha, sen huquqshunossan. Davlat idorasida ishlaysan. Qo'lingda davlat gerbi aks ettirilgan muhr bor. Seni imzoying hujjatlarning haqqoniyligini tasdiqlaydi. Bas shunday ekan, sen tutgan yo'lni qanday baholash kerak? Bu ish uchun qanday jazo berilishini bilasanmi? Bilaman. Bilsang, nega bunday qilding? Oyi, qarang, senga nima bo'ldi? Mazam qochdi. O'g'lim, divanga yotqiz. O'zingni qanday sezyapsan? Rahmat. Ancha tuzikman. Savollarga javob berishga qodirmisan? Ha. Urinib ko'raman. Meni nima uchun kasalligingni yashirganing qiziqtiradi? Bilmadim. Buni eslagim ham kelmaydi. Aniq javob ber. Nima uchun bunday qilding? Erga tekkim keldi. Qari qiz bo'lib o'tirib qolishdan qo'rqdim. Shunday javob sizni qanoatlantiradimi? Javobingda mantiq bor. Xudoga shukr. Senichi? Rahmat. Yana nima qiziqtiradi sizni? Hammasini tushundim. Boshqa savolim yo'q. O'ylashimcha, sizning ham ko'nglingiz o'rniga tushdi shekilli. Hammasi siz aytgancha bo'ldi. Ko'nglim sezuvdi-ya. Bir balosi bor buni deb. 30 ga kirib qopdi-yu,
Tağın koy ağızdan çöp almagan yigitni kutganiga olasanmi? Ha, kuttum. Koy ağızdan çöp almagan ham gapmi? Şahzoda yigitni kuttum. Sen şahzodan emas, birorta laqmanni ilintirish payida yurgansan. Oyi, qo'ying. Sen kim tur? Kim tur? Alla qanaqa megajinga ilakishib qopsan u. Men og'zimga talqon solib o'tirishim kerak ekanmi? Siz haqiqatni bilishni istamayapsiz. Lekin odamni haqorat qilishga nima haqqingiz bor? Yo Parvardigor. Odam? Sen odammisan? Sen ilonsan. Ilon. Bildingmi? Yaxshisi sen o'g'limni to'shagiga qanday qilib o'rbalab kirib olganingni gapirib ber. Qanday qilib bo'lardi? Bundan oson narsa bormi? Umrbod qon tupurib yursin deb shundoq o'rmalab borib kirib oldim. Iltimos, bas qil. Mashinalar keldi hovliga. Eshityapsanmi? Eshitdim. Qaragina. Qaragina tilini zaharligini. Mayli. Mayli. Hali mehmonlar yig'ilsin. Ko'raman qanaqa dikon olganingni. O'shalarning oldida kimligingni ko'rsatib qo'yaman. Voy, qo'rqib ketdim. Qo'rqib ketdim. Be, be, be. Voy. Voy. Voy, uyatsiz. Nega menga tilingni likillatasan? Qani, jo'na bu yerdan. Ha? Balki marvaratni ham qaytarishim kerakdir. Ro'molni ham yechib beraman. Yech. Hech qanaqa to'y bo'lmaydi. Bekorlarni aytibsiz. Bu uy meniki. Kechiktingiz. Qonuniy nikohda turaman. Uyning yarmi meniki. Marhamat qilib uyimni bo'shating. Ha, senga ham yoqmadimi? Nega boshini changallab qolding? Rahmat. Ming rahmat senga, o'g'lim. Bergan sutimni oqlading. Men ketaman. Oyi, to'xtang. Hadisa jomadonni ko'taravermang-da endi. To'xta. Qayoqqa? Ketib qolyaptilar. Ey, ketsa undan nari. Sen to'yni payida bo'l. Chuchvarani xom sanab yuribsizlar. O'z shanimni himoya qilishga qurbim yetadi hali. Muhabbatim uchun, tortgan azoblarim uchun hali javob berasan. Yonimda yuvvosh mushukdek o'tirib, o'pasan ham mening oldida. Agar bo'yin tovladigan bo'lsang, shunaqa to'polon ko'taramanki, orzularing ham, musiqang ham aspala sopinga ketadi. Bilib qo'y. Men shu yerda tug'ilib o'sganman. Hamma meni taniydi. Sen esa begonasan. Postagini qoqib qo'yishadi. Yodingda bo'lsin. Bo'la qolinglar, tez-tez chiqa qolinglar. Bo'linglar, kech qolyapmiz. Yigitlar, hozir. Bo'l tezroq. 12 ta oq mashinada shaharni aylanamiz. Nima qilib o'tiribsiz? To'nkaga o'xshab. Ana bu daxmazangizni ochib, yashlab yasanib oling. Biz bilan birga borasiz. Hamma ko'rib qo'ysin qaynonam qanaqaligini. Gap shu. 5 daqiqa ichida tayyor bo'linglar. To'y to'ydagi bo'lsin. Yaramas. Mayli, kiyining oyijon. Jomadonni oching. Mana bu taqinchoqlarni taqib oling. Voy. Voy jodugar. Voy iblis. Chiqib tur. Tez bo'ling. Men tayyor. Nahotki siz. Bo'la qol. Bo'la qol. Hamma yig'ilib bo'ldi. Axir uni ko'rishga ko'zim yo'q. Kim? Eshitib qoladi. Oyijon, sizga nima bo'ldi?
Meni taqdirimni o'ylayapsizmi yo'qmi? To'y bo'lishi kerak. Nima keragi bor bu mashmashani? Baribir u bilan yashamayman. Endi undan osonlikcha qutulib bo'lsan. O'ch olish uchun u hech narsadan qaytmaydi. Orzularing nima bo'ladi? Orzularing? Basharasini ko'rishga ham toqatim yo'q axir. To'yga shaharning butun kazo-kazolari taklif qilingan. To'y o'tgandan keyin hamma narsani tashlab chiqib ketasan. Boshqa iloji yo'q. Tezroq chiqa qaranglar. Chaqir uni. Kechikyapmiz. Hozir. Xonim. Ho, xonim. Biz tayyormiz. Oq fillar muntazir bo'lib qoldi. Bola qoling endi. Voy. Nima bo'ldi? Nega Marvarid nega chevalding? Taqvol? Hech narsa bo'lgani yo'q. Nega bo'lmasam ro'molni yechding? Marjonni ham? Oq ro'mol menga yarashmaydi. Mana buni esa o'zingizga qaytaraman. Oliy marjoningizni. Yaxshi marjon edi. Chiroyli. Qimmat baho. Har donasi 500 so'm. Butun bir xazina. Ikki xonali kooperativ uy beradi bunga. Bu marjoni juda ham taqim keluvdi. Keyin to'ng'ich nevarangizga yoki to'ng'ich nevarangizning xotiniga bermoqchi edim. Ammo nachora nasib qilmagan ekan. Men buni senga hadya qilganman. Qaytarib ber deganim yo'q shekilli. Taqib ol. Xohlamayman taqishni. Darrov marjonni ol. Ro'molingni o'ra. Bizni kutishyapti. Menga buyruq qilma. Men erkin, mustaqil odamman. Menga qara. Joningga tegmadimi asab o'yini? Shovqin solishni keragi yo'q. Eshitish qobiliyatim musiqachilarnikiday bo'lmasa ham, har holda quloğim karamas. O'zingni bos o'g'lim. Janjal bilan hech narsani isbot qila olmaysan. Men biror narsani isbot qilmoqchi ham emasman. Taqsimotini rasmiylashtirish uchun notarius xonaga kelib turadigan ba'zi odamlarni esladim. Ular ehtimol yaqin-yaqingacha birga turgan, bir-birini sevgan, bola-chaqa ko'rgan. Endi esa xuddi aqldan ozganday hayotining eng laziz damlarini xotirasidan o'chirib yuborgan pastkash, qabih va ochko'z odamlar. Ularning nigohida bir-biriga nafratdan bo'lak ifoda yo'q. Go'yo faqat pul to'plashu
bir soat ortirish uchungina oila qurgan bular. Endi esa ana shu bir soatni taqsimlash uchun davlat idorasi kerak bo'lib qolgan. Ana shunaqalarni ko'raverib oila degani shu bo'lsa ikki dunyoda ham turmushga chiqmayman deb ahd qiluvdim. Toq o'tmoqchi edim dunyodan. Ammo kutilmaganda ro'paramda sen xushro'y, talantli, ziyoli yigit paydo bo'lding. Va men o'ylamay netmay telbalarcha o'zimni sening bag'ringga otdim. Menga do'st bo'lasan deb o'ylagandim. Qalbimdagi bor haroratni senga, farzandlarimizga bag'ishlamoqchi edim. Ehtimol nikohni odatdagi bir narsa, erni esa ro'zg'or tebratuvchi bir shaxs deb tasavvur qiladigan qizlar ham bordir. Lekin men oilani birinchi navbatda muhabbat maskani, erni esa eng yaqin odamim deb bilaman. Shuning uchun ham sen bilan umrimni oxirigacha birga yashamoqchi edim. Keyin qabrimiz tepasidagi gullarni so'ldirib qo'ymaydigan bolalarimiz, nevaralarimiz, chevaralarimiz bo'lsa deb niyat qiluvdim. Nazarimda sen ham meni shu qadar sevadigandek ko'ringanding. Ammo men qattiq yanglishgan ekanman. Sen meni hech qachon sevmagan ekansan. Shunchaki mantiqan fikr yuritib meni o'z xonadoningga munosib beka deb hisoblagansan. O'sha kechani hozir ming afsus bilan eslayman. Tong saharda derazam chertding. Keyin qo'lingga ko'tarib butun shahar ichida olib o'tding. Men buni muhabbatning g'alayoni deb qabul qildim. Ertalabgacha mitcha qoqmasdan men haqimda, mensiz yasholmasliging haqida o'ylagan sen deb ishondim. Ammo endi bilib turibmanki, o'shanda sen meni xotinlikka olish yo olmaslik to'g'risida o'ylagansan. Esingdami? Bu shahar oralab oyog'ini qo'limga olib uchib keldim huzuringa degan eding. Ammo shu gaplarni gapirgan paytingda ham yuraging loqal chiz etib qo'ymagan. Men bunga 100% ishonib turibman. Sen mendan o'z maqsadingga erishish yo'lida vosita sifatida foydalanmoqchi bo'lgansan. Ammo mendan xizmatkor chiqmaydiganday bo'lib tuyulgandan keyin shartda yuz o'girding. Mabodo sen og'rib qolganingda men o'zimni qanday tutish mumkinligini tasavvur qilasanmi? Umringning har bir daqiqasi uchun kurashgan bo'lardim. Loqal oqshomgacha nafas olishim uchun har kuni ertalab o'z qonimning yarmisini berishga tayyor turardim. Sen bo'lsang menda ayollik tuyg'usini uyg'otding. Yuragimga baxt va sevgi nashasini solding.
muhabbatni parqu qanotlarga o'tkazib, yuksaklarga olib chiqding-ku. Keyin ana shu qanotlarni sharpda qirqib tashlading. Meni tosh beti zaminga uloqtirding. Sen jinoyat qilding. Qonunda bitilmagan bir jinoyat qilding. Lekin baribir sendan minnatdorman. Sen menga saboq berding. Ko'zimni ochding. Eng muhimi shunday bir quvonch baxsh ettingki, uni mendan hech kim tortib ola olmaydi. Men hech qayoqqa shikoyat qilib bormayman. Xotirjam bo'l. Bemalol ishlayver. Niyatingga yet. Bolalarni musiqaga o'rgat. Simfoniyalar yoz. Telefondagi haligi gap masalasiga kelsak. Shuni aytishim kerakki, men hech qachon kasal bo'lgan emasman. Faqat bir marta qizaloqlik paytimda tibbiyot ko'rigidan keyin shubhalanib ro'yxatga olib qo'yishgan edi. Oyim qo'rqib ketib, hatto kasal emasligim aniq bo'lgandan keyin ham ancha yilgacha tekshirishga olib borib yurdilar. Bor gap shu. Iloyim, bundan keyin senga sog'lom va mehnatkash ayol duch kelsin. Xayr. Nima uchun shuni oldinroq gapirmading? Nima uchun hammani kalaka qilding? O'zim ham bilmayman. Avvaliga sizlarning maqsadlaringizni tushunmadim. Keyin ba'zi birovlarni sinab ko'rgim keldi. Ko'rib turibsiz. Natijasi juda ham g'alati bo'ldi. Endi ketmoqchisan? Shundaym? Ha. Butunlay ketmoqchiman. To'xta. To'xta. Kechir. Kechir meni sho'r peshonani. Kechir qizim. Sizda ayb yo'q. Siz faqat oldinroq ko'zimni ochdingiz. Sizga rahmat. Sizdan o'z onamdek kechirim so'rayman. Qo'pollik qildim. O'zimni tuta olmadim. Iloji bo'lsa meni kechiring. Qo'y. Tiz cho'kishga hojat yo'q. Xafa bo'lma qizim. Tur o'rningdan. Ro'molingni o'ra. Sizlarni do'stlaringiz bilan oq fillar kutyapti. Men ketishim kerak. To'xta. Hech bo'lmasa gaplarimni eshit. Keyin meni tushunib kechirarsan balki. Men seni tingladim. Endi meni eshit. Bilasan,
Otası 20 yıl burun bizni taşlab ketgan. Keyingi xotindan 3ta o'g'li bor. Lekin odam bo'lmadi birortasi ham. Men uni yordamdan voz kechdim. O'g'lim yaxshi odam bo'lib o'ssin deb shunga bag'ishladim butun umrimni. Oilada o'gay ota bo'lishini hatto xayolimga ham keltirganim yo'q. Xudoga ming qatla shukr. Mehnatlarim zoye ketmadi. Maktabni a'lo baholarga, konservatoriyani imtiyozli diplom bilan tugatdi. Ajoyib iste'dodi bor. Rejalari katta. Nomi gazetalarga tushsa, u haqda radio orqali gapirishsa, otasi uni televizorda ko'rsa, shunday niyat qilgandi. Agar kasal xotinga uylansa, o'z maqsadiga erisha olmaydi deb qo'rquvdi. Ammo endi o'ziga munosib qiz topganiga ishonib turibman. Agar tashlab ketsang, holi nima kechadi buni? Qaddo qilib yashaydi. Kimdan ham oliy janob odam bo'lsang, kechir uni. Ketma. Yo'q. Qololmayman. Qololmayman. Toshbag'ir ekansan. Shunday bo'lishiga har birimizning haqqimiz bor. Farzand kutayotganimiz yodingdan chiqdi shekilli. Bilib qo'y. Bolada sen haqing qancha bo'lsa, meniki ham shuncha. Uni o'z uydan olib chiqib ketib, otasidan mahrum qilishinga yo'l qo'ymayman. Sen ola deganingni olib bo'lgansan. Sevgi va ishratning eng lazzatli daqiqalarini senga hadya etib, qarzimdan qutilganman. O'sha shirin onlarning azobini endi men tortaman. Bolani alam bilan qiynalib tuhaman. Tunlarim uyqusiz o'tadi. Boshim bir umr g'am tashvishdan chiqmaydi. Ehtimolki mening inson baxtim ham mana shu bo'lar. Qiynalib qolasan yolg'iz o'zing. Sen buni tashvishini qilmay qo'ya qol. Oning ham senday ajoyib o'g'lini yolg'iz o'zi katta qilgan-ku. Bilaman. Sen endi boshqa birovni seva olmaysan. 7 milliard odam yashaydigan poyonsiz bu dunyoda ikkalamizning uchrashib qolganimizni bir tasavvur qilib ko'rgina. Bu buyuk mo'jiza. Bu yer yuzining bayrami, bu baxt. Qaysi birimiz xato qilishimizdan qat'iy nazar, biz ana shu baxt uchun kurashimiz, uni ko'z qorachig'iday asrashimiz kerak. Sen yaxshi oliy janob odamsan. Ishonamanki, gunohimdan o'tasan. Men ham hech qachon afsus chekmasliging uchun harakat qilaman. Nima uchun bu dunyoda yolg'iz qolmoqchisan? Meni ham yolg'iz qoldirmoqchisan? Hatto tug'ilajak farzandimizni ham oldindan ota mehridan benasib qilmoqchisan? Nega? Men buning nimaligini bilaman.
Şunun için ham hiç kimge ravo ko'rmayman otasiz o'sishni. Saçlarım hurmadı. Gitme. Kal. Şunca gepten ki ya. Kandı yıkılı bir yastığı boş koyamız ahır. Bugünkü günü unutuş gerek. Dur gününü unutuş mümkün mü? Bunun yolu asan. Zihni yumup buran bir yaxşı narsa to'g'risida o'yla. Mana yumdim ham deylik. Unutdingmi? Ha. Mana o'zim boshingga ro'molni o'rayman. Demak, unutding. To'y kunini. Yo'q. Unutish mumkin emas axir. Hozirgina unutdim deding-ku. Unutmoqchi edim. Lekin bo'lmadi. Ming rahmat bo'laginam. Ilohim, baxtli bo'lgin. Mana bu marjonni bo'yningga taqib ol. Şermanda kıma kızım. Şermanda kıma. Ben sizi koz yaşlarınızla o kızmazlık için razı buluşum mümkün. Belekin ben oğuliz bile yaşa almayayım. Benim kalbimdeki sevgi olamı allakacan o çıkıyor. O şaşahar boyla kolada kodarıp o çıkıyor. Dünya vadeler verip karşımda durgan yigit hiç kaçan koz oyumdan ketmaydı. O endi yok. Men endi hiç kaçan o şey yigitini topolmasam kerak. Hiç kaçan. Hiç kaçan. Hiç kaçan. Muhtaram tinglovchilar, siz teatr mikrofon oldida turkumidagi dasturimizda Mar Bayjiyev asar asosida tayyorlangan Kelin Kiyov nomli radio postanovkani tingladingiz. E'tiboringiz uchun tashakkur.